xonadonlar manzara qalay? Zo'rmi? Yoqqan bo'lsa bitta mana mashinadan berib qo'yasizlar. Ayni damda biz Bo'stonliq tumani quruvchi mahallasiga yetib kelganmiz. Ikkita joyimiz sotilyapti. Qaranglar, yonma-yon. Sizlar ko'rganingizlar mana mana birinchisi 6 sotuv o'shlarga blok bilan o'ralgan. Buni yonida mana mana binosi bor. Bu 8 sotuv. Fasadimiz bor-u, u kroshka bor-u, zanglagan darvoza. Ana o'sha yerda tugaydi. Buni fasadi katta. Bu bo'lsa 6 sotuvligi bo'ldi. Hozir yer maydonini ichkaridan ko'rib sharoitlarini manzarani u yoq tarafdan ham ko'ramiz. Xo'p, mo'ljal etaman. Yangi qurilgan masjidni menimcha hamma biladi. Ana o'shani tepasidan chiqib kelinadi bu joyimizgacha. Endi hozir ichkaridan ham ko'ramiz. Ketdi. Mana mana yoq tarafni bitta ko'rsatgin. Manzarani qaranglar, birimi. Yer maydonini ham bitta ko'rsatsa, nari yoq tarafdan mana kirib kelish bo'ldi. Sizlar ko'rayotganingizlar 6 sotuvligi. Endi yonidagi 8 ga o'tamiz. Buni binosi bor, boya fasaddan ko'rdinglar. Bu yerda o'rab qo'yilgan joy, ko'rasizlar, buni past tarafida bog'i qilingan ekan, mana shu joy egalari foydalanishar ekan. Endi mana bu yoq tarafdan ham manzarani ko'rsatib o'tamiz. Bino ko'rib turganingizdek, ancha yil oldin qurilgan, 8 ta xonasi bor umumiy hisobda. Bu yerda letniy basseynlar qilingan ekan. Mana reglarni ham bitta ko'rsatib o'tinglar. Buzib tashlab boshqatdan qursanglar ham ancha muncha narsa olsanglar bo'ladi. Qadrdonlar, joy egalarining raqami video ostida, yana qo'shimcha ma'lumotlarni telefon qilib o'zingizga olib berasizlar.